Rossiyada ishlab yurgan vaqtlarimda yoshi 60 ni qoralab qolgan tojikistonlik bir aka bilan birga ishladim. Yoshi bir joyga borganda musofirchilikni qattiq nonini yeyishga nima majbur qilganini so'radim. Mening boshimni ichkilik va zino yedi deya xursinib hikoyalarini boshladi u kishi. İki oğlum Rossiyada ishlab birimiz ikki bo'ldi. Eski uyni buzib, zamonaviy qilib imorat soldik. Lasetti mashina oldik. Endigina navbat shu o'g'illarimni uylantirib, nevara suyib yuradigan davrimda men noshud ota gunohga qul urdim. O'g'illarim olib bergan mashinada ancha o'zimdan ketdim. Umrimda o'z pulimga bitta velosiped olib minolmagan odam mashina minib bosar tusarimni bilmay qoldim. Bir kuni yo'lda keta turib, yo'l chetida qo'l ko'targan ayolni mashinamga mindirdim. O'rta yoshlardagi ayolning husni o'ziga yarashar, tili ham anchagina birongina ekan. Manzilga yetguncha tanishib ham oldik. Mashinadan tushar chog'i telefon raqamini so'rab oldim. Ana shundan keyin boshlandi hammasi. Mening aytishga ham tilim bormaydigan yurishlarim oradan 3-4 oylar o'tib, o'sha ayol uyimga bostirib kelib, janjal ko'tardi. Men homiladorman. Menga uylanasan deb turib oldi. Ahli ayolim, farzandlarim oldida yuzim shuvit bo'ldi. U shart qo'ydi. Yoki to'y qilib uylanasan, yoki mashinangni menga berasan dedi. Ayolim mashina kalitini olib chiqib, uning yuziga otdi va bu joydan daf bo'lishini buyurdi. Shu bilan u ketdi. Men bo'lsam qishloqda bosh ko'tarib yurolmagach shu joylarga kelib qoldim uka. Agar manmanlikka berilib ketmaganimda, ichkilikka berilmaganimda bu kunlarga tushmasdim. Bu joyda ishlab yurmas edim. Bu joyda ishlab yurib endi bilayapman. O'g'illarim ne azoblarda pul topganini. Dunyoga hayqirgim keladi uka. Mening xolim hammaga saboq bo'lsin. Zino va ichkilikdan yiroq yuringlar. Zino va ichkilikdan yiroq yuringlar uka. Bu narsalar meni xor qildi. Bu narsalar meni hayotimni parokanda qildi. Bu dunyoda ko'rgan azobim hali shular. Hali u dunyoda meni qanday azoblar kutib turibdi. Bundan qo'rqib ketaman. Qilgan ishlarimdan qattiq pushaymonman. Shuning uchun ham bu yerlarda yuribman. Mahallamga borishga esa vijdonim yo'l qo'ymaydi.